Vaqt allamahal bo'lgandi, lekin yigit sira uxlolmadi. Soat tungi 3 ni ko'rsatar, biroq uyqusi kelmasdi. Allaqachon uxlab qolgan sevgilisiga qaradi. Uni o'pib qo'yib yotoqxonadan chiqdi. 1-2 bokal ichsam uxlashimga yordam berar deb vino shishasini oldi. Bir bokal ichganidan so'ng shkaf yonida devorga osilgan suratlarni tomosha qila boshladi. Hammasida u sevimli rafiqasi bilan turardi. U bilan birgaligi omadi. U hammadan yaxshi. Og'ir damlarda doim uni qo'llab-quvvatlagan. Oxirgi 2 yilda birdan opasi, ota-onasidan ayrildi. U bilan yolg'iz Marta qoldi. Hammalari birga bo'lgan yorug' yillarni eslab, eski suratlarni ko'rishga qaror qildi. Bokalni olib, chordoqqa chiqdi. U yerda onasi barcha oilaviy suratlarni saqlardi. Patronda chiroq yo'qligi uchun o'sha yerdagi svetilnikdan foydalandi. Katta qutidan suratlarni olib ko'ra boshladi. Mana bunda u juda yosh. Ko'chada garmoshka bilan turibdi. Bunda onasining qo'lida. Bunisida eng yaqin do'sti bilan. Bu nima? Kutilmaganda suratda o'zidan boshqa yana kimdir borligini ko'rib qoldi. Qiz bola judayam tanish ko'rinardi. Martami? Yo'q, o'xsharkan. Juda-juda, yana o'sha qiz. Bo'lishi mumkin emas. Axir o'sha paytda u ham 12 yoshda bo'lgan. Yuziga nima qilgan? Bu tabassum juda o'xshash. Bu aniq u. Uning yuzi shunday qo'rqinchli ediki, badanidan sovuq ter chiqib ketdi. Barcha suratlarda Marta bor edi. Hammasida. Shu payt kimningdir nigohini his qildi. Men doim sen bilan birga bo'lganman azizim. Seni kutdim. Qarindoshlaring bizga faqat xalaqit berardi. Sen menikisan. Faqat meniki.